Azze ve Allah'ın şeytanı rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum rahmetullah ve rahmet. Sihir cadılar torusu da sohbetimiz getirdi oldu. Cin teyiş. Kısası hazır ki kündeki herkese dal zarıp oturken muammalar hususu da. Baş. Sizlerge iki ağzım tuhta botuk etmemiz. Hozirgi kundagi narsa topadiganlar. Narsa topadiganlar. Bular kimlar? Nima amal qilishadi? Bu qilayotgan amallari qanday? Endi shunday narsaki mana aytib o'tdik. Oyat keladi, ustozlar. Ey inson jin jamoalari deb Alloh taolo. Nima amal qildinglar? Deganda ular aytayaptiki, "Yo Rabbim, biz bir-birimizdan foydalandik" deyapti. Unda Alloh taolo qaytarganidimi deyapti. Endi joylaringiz abadiy jahannam bo'lsin deb jahannamga jo'nab boryapti. To'g'ri dan to'r mashargan. Endi bu shunday narsaki, bir-birimizdan foydalandik degani ham xuddi mana shu narsa topish topadiganlarga ham kirib ketaveradi. Jin toifasini bir toifasi shundayki, narsani ma'lum bir joydan siljitish quvvatiga ega. Bu qanday degani? Bu birovni kasal qilish emas, birovga bir shifo berish emas. Narsani ma'lum bir joydan ma'lum bir joyga siljitish evaziga. Endi bu qanday bo'ladi deilsa, bu Alloh taolo izn berdiki, shaytonga o'zingga ergashganlarni ergashtiraver dedi. Yo'ldan chiqaraver dedi. Lekin unga ergashmaganlarni hech qachon sehr jodusiga hech qachon tushirmaydi. Ya'ni sehr jodusi qanday desa, unga buni o'ziga. Bu qanday? O'sha jinkash narsa to'beradigan jinkashlar jin bilan shartnomasi. Nimaga? Shunday holatki, ular mana to'beradi, nima? Asosan bir xil narsalar. Tinnah, tinnah, iblos narsalarda, qisqasi soch tolalaridan tinnah, bu narsa degandek, ana shu bir xil narsalar bo'ladi ko'proq. Yo biror bali jinkashlari bitta qurollaridan bittasi bo'lmiş, qulub deymizmi? O'shunga o'xshagan narsalarda ular ma'lum bir xuddi o'shinga ularni gipnoziga tushgan odamlarga nisbatan ishlata oladi xolos. Hammaga emas. Chunki hozirgi aytganimizdek, o'zingga ergashganlarda deb Alloh taolo izn berganda. Endi shundayki, ular mana lo'lilar ichida ham bor, bizda mana bu nimalarda ham bor. Hamma millatni kitob bor, unaqangilari. Shunday narsa siljita oladigan jinlar bilan shartnoma qilib olganlar. Endi bular qanday qiladi? Boradi. Borgandan keyin haliganni e'tiqodiy holat darajasida shunday o'rganib turib, gipnoziga tushirib olguncha xolos. O'sha gipnoziga tushgan odamlarga keyin suhbatlashsiz, "Sen nima hamma narsani olib chiqib berding?" desiz, aytadi, "Keldi, eshigimdan chaqirdi. Kirmasam bo'lmaydi dedi, men kirgizdim." Kirgandan keyin yomon ko'z bilan qarab turdi. Bir g'alati bo'lib hamma yo'g'i muzdek bo'lib ketdi dedi. Muzdek bo'lib ketdi. Keyin shu bilan u gap boshladi, hamma gapi menga ta'sirli bo'lib turdi dedi. Shu gapdan boshladi. Iyog'i nima qilganini bilmaydi. Iyog'i nima deydigan bo'lsa, o'sha gipnoziga tushdimi? Gipnoziga tushgandan keyin nima dedi? Bu anjiris. Bitta bir daraxtini. Ma'lum haligi jin bilan kelishgan joyini. Yo bo'lmasan devor, devorni orasi ham shunaqangi mana nima borki,
dillarda ustakorlikda bittasi kesib qo'ygan joyini haligi joyida nima qila olmaydi. Nima deydi? Uncha buncha nimada topa olmaydiki, kesib tur haligi joyga qo'yib qo'yganini-da shu daraja bir mahorat bilan. Hatto masalan odamda ham masalan mana hozirgi kunda mana texnika taraqqiyot kuchayib nima bo'ldi? Kuchayib shunday holat bo'ldiki, endi hozir kapilarga tegmasdan kesadigan. Kapilarga tegmasdan. Kesishlikni hozir mana meditsina ham yo'lga qo'yapti. Endi qo'yapti-da, kapilarga tegmasdan kessa qon chiqmaydi-da. Xuddi shunaqangi holatda bir ustakorlari. Endi haligi jin bilan kelishilindimi? Shunday holat bo'ladi. Belgilangan joyda, haligi jinkashni ko'rsatgan yerida bo'ladi. Sen deydi, o'sh anjirni tayini shetti kovladi, shunday borib ko'rsatib turib oladi. Shetti kovladi deydi, shetdan chiqadi deydi. Kerak bo'lsa uyda egasini o'ziga kovlatadi. Haqiqatan kovlasa, o'sha narsa chiqadi. Ibn o'ziga tushgandan keyin chiqadi u narsa. Unga esa hayotda qattiq kovlasa hech narsani chiqarib bera olmaydi. Gibnozga tushgandan keyin, o'sha uni holatiga o'tgandan keyin bemalol haligi joydan chiqarib beradi. Chiqarganda ham xuddi hozirga aytganimizdek, tinnaq, olib tashlangan tinnaq, soch, shunga o'xshagan bir haligi iflos, najas narsalarni haligini ichidan bitta ham qog'ozga o'ralganmi, shunaqangi holatda yo'lligi o'zlari ishlatadigan, sehr jodusiga ishlatadigan odamlarni aldashga ishlatadigan qulupimi chiqadi haligi joydan. Chiqqandan keyin ko'rdingmi deydi. Seni deydi yo o'g'lingni yo palonchini yo shuningni deydi o'ldirgani qilgan deydi. Biladi deydi. O'shinda o'sha gipnozga tushib bo'lgan nima desa aytgan narsasini olib chiqib beradi. O'sha narsalarda o'sha haligi gipnozga tushib bo'ldi. Qanday nima qilayotganini bilmaydi. Olib chiqib beradi, shu bilan haligi narsalarni oldi, juftayni rostlab oldi. Nima haligi joyda jin bilan o'rtada aloqa bo'lib turib, haligi jinkash foydalandi. Bu yerda nima ish qildi? Gipnozga soldi. Gipnozga solib, haligi insonda xuddi uydan narsa topib bergan bo'ldi, haqiqatan haligi jin orqali haligi narsalarni uyushtirdi, uyushtirib, haligidan foydalanib ketdi. Keyin o'ziga kelgandan keyin afsusni boshlaydi haligi. U ham sal bo'lsa ham iymon e'tiqodi bo'lsa, bo'lmasa ko'chama-ko'cha maqtanib yuraveradi. "Ha" deydi. "Meni palonchimi, o'g'limi yo nimani o'ldirgani qilgan ekan." "Voy, vaqtida bilib qopganda, mana qutuldim." deydi, lekin hamma yo'lni supurib ketgan bo'ladi. Bu qanday narsa? Bu juda yomon narsa, i oxirat oqibati ham nihoyatda yomon narsa. Endi jinkash oxiratidan kechadi, jinkashlik qiladi. Haromligini ko'pincha o'zlari hamcha yaxshi biladi. Endi shunday holatki, mana gipnozga soldi. 10 minut bo'lgandir, 20 minut bo'lgandir. Endi bitta narsaki siz bilan biz har bir daqiqa bir insonni ixtiyorini olishimizga, oddiy vaqtini olishligimizga, lag'ushlar bilan, lag'u holatlar bilan vaqtini olishligimizga ertaga qiyomat kuni javobini beramiz. Bu og'ir narsada. Mana qarangki, qiyomat kuni haligi olingan odam vaqti yo gipnozga tushgan odam davo qilib turib olishligi mumkin. Mabodo shunday bilmagan holat bo'lsa. Lekin bilmagan holatda bo'lishlikni iloji yo'q. Bilmagan holatdagi, masalan, oddiy e'tiqodli mu'min odamni hech qachon ular aqlini ola olmaydi. E'tiqodi, Robbim Alloh deb, Allohga iymon keltirgan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni payg'ambarimiz deb bilgan. Bunaqalarni Alloh harom qilgan amallar, Alloh taolo Qur'onda qaytargan shu narsalardan deydigan deb o'sha tas e'tiqodda, tasdiqda turadigan insonni hozirgi aytganimizdan yarimtasi ham bo'lmaydi. Undaqani mingtasini olib kelib qo'ysangiz ham uydan bitta narsa topa berolmaydi.
Kirey bosa uyga kirelmeydi yani. Demek ki onun uyu nurlik. Ne kanki numaraları gösterilmeydi. Kısası bir şimdi halattan bu yana da ente yıl aldım. 20 yılda tepeler bosa kirey. Bir cahaya teklif kılıçtı. Vardı. Adaşmasam her çarşamba güde pülü köp adamlar eken. Her çarşamba gelip narsa taberi geçerken. Haligi narsa topadigan jinkash kelib, ani etika oladi derkan, mana etika oladi derkan, har chorshanba kelib narsa topib ketarkan. Bordik, borilgandan keyin borib, bu yerda mana Allohning kalomi Qur'oni o'qildi, o'qilindi. Kasallik tashxislarini qo'yib berildi. Xo'sh. Keyin bundan bexabar o'g'li yana haligini chorshanba kuni gap keldi. Ab kelsa uyu bo'ladigan bo'lsa, shunday uyga kirmasan, shunday haligi joyda turib olib, yo'q debdi. Men baqa kira olmayman, ketdi. Meni uyimga borib qo'ydi. Hatto berardingiz-ku, yana amallar desa, yo'q. Men bu yoqqa kira olmayman deb, haligi joydan qaytib ketdi. Har nimada tobirayotgan. Bu nimaga desa, Allohning kalomi o'qilindi. Ertaga insonlar e'tiqodiy holatlari tiklandi. Bundan emas, bu kasallikdanligi hammasi isbot dalili qilib berildi. Je haligi jinkashdi, jini haligi qo'rg'onga, ya'ni duolar qo'rg'oniga o'qilinib, haqiqiy nurli bo'lgan joyga yaqiniga ham kela olmadi. Bo'lmasam doim yo'da to'lpagan ekan. Pul beradi, rosa katta pul berar ekan, puli o'ta ko'p odamlar. Kelib har chorshanba to'g'ri ketaverar ekan. O'shim bilan haligi narsasi to'xtab qoldi. Endi bu hozirga aytgan gapimiz isbot, alhamdulillah. Endi bu hozirga gapirganimiz haq narsa yolg'onchi Allohning dushmani bo'ladi. O'shuning uchun bu narsa tobirishliklar gipnoz qilib turib, insonni xayolini olgan holatda qilinadigan amallar. U albatta narsa tobiradigan shayton bilan shartnoma qilib turib, xuddi shunaqa ishlarni qiladi. Bu yerda bunday olinadigan bo'lsa, bu yerda asos vos-vos xolos, boshqa hech narsasi yo'q. U insonda hech narsadan saqlaban qola olmaydi, insonni bir baroga giriftor ham qila olmaydi. Etta zo'r mahinatsa qilib turib, haligini rasa katta pulini olib chiqib ketyapti xolos. Vos-vos bilan. Chunki ularning quroli vos-vosida Alloh taolo Qur'onda aytganidek. Vos-vos bilan olib chiqib ketilyapti xolos. O'shuning uchun narsa topar ekan amallarni qilib berar ekan, amallar qayda bo'lsa topib berar ekan. Qayerga ko'milgan bo'lsa ishlarni oshkor qilib berar ekan. Deganlarga hech qachon ishonmanglar. Ishandingiz, hozirga aytganimizdek oxiratingiz ketadi. Birovnikidan topib beribdi desangiz ham, siz bu yerda turib haliginga iy topibdimi, uydan amal chiqibdimi shuni dedingiz, e'tiqodingiz buzildi, qiyomat kuni o'shlarni safida tirilasiz. Unutmanglar shu narsani. Bu nihoyat og'ir narsa. Bu Alloh harom qilgan. Bu fitna, bu fisq ish. O'shuning uchun narsa topdi deganlardan ancha uzoq bo'lishdik. U narsani gapirganlarga ham Alloh va Rasulini eslatib, o'sha narsadan qaytartib qo'ydi. Bunday insonlar o'rtalarni buzadi, vasvas qiladi, jamiyatimiz uchun ham zarar. Siz bilan biz uchun ham, hammamiz uchun zararli insonlar. U qancha odamlarni dunyosini ham, ya'ni dunyodan ham ketkizdiradi. I oxiratini ham kuydiradi. Dunyodan ashatshincha mol dunyo, ana shincha sarib boshqa narsalar ketib qoladi. A endi nima? A dunyodan ashinchasidan jinkashab ketdi, ham eng asosiysi oxirat kuyib ketadi. O'shuning uchun bu narsada ehtiyot bo'lamiz. Bunaqangi holatlar, bu narsa tobiradiganlarni qiladigan ishlari hozirga aytganimiz. Bunda boshqa hech qanday sekret, hech qanday sir yo'q. Tushuntirdimmi? Savollar bormi? Testa. Ha, testa gapiringlar, bo'linglar, bo'linglar. Hammasi gipnoz bilan. Bu yerda boshqa hech qanday ularda hech qanday ish yo'q. Endi qarang.
Endi qarangki, shunday narsa bular hammasi gipnozga tushgan opa. Bularda hech qanday bir sir, hech qanday bir boshqa sanoat yo'q. Shuning uchun bu narsalardan nihoyatda ehtiyot bo'linadi. Bular hammasi o'shlarning gipnoziga tushgan. Ularni ahlini vaqtincha oldi. Ular shunga moyil odamlar edi. Borib o'shini olib keldi. Keyin albatta buni gipnoziga tushishligi nihoyatda oson bo'ladi. Nimaki o'zi roziligi bilan borib olib kelyapti. Kerak bo'lsa haligi joyda baholashadi ham. 500 ming, 1 million bitta to'y berishim debdi. Ana, aslanqa bitta qo'ydi pulda dedingizmi? Aslanqa. Chunki o'zi oyog'i bilan borgandan keyin o'sha buyog'i o'lganini. Tushuntiraldimmi? Ha, yaxshi. Buning uchun yig'lab tavba qilishlik kerak, qaytib o'sha narsani qilmaydigan bo'lsak, Alloh taolo ota-onamizdan ham mehribon zot. Alloh taolo nihoyatda kechirimli zot. Bizga payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummatiga shunday katta imkoniyat berdiki, jon g'arg'araga kelgan taqdirda ham kechiradi. Faqat haqiqiy afsus bo'lish kerak. Endi kechiramikin deb turib, ertaga haligi kecha safar yoritib berganimizdek, borib nima soqitini berdim debdi, boshqa chinkashga borib, ana endi sizdan bo'yningizga olaveraman deganda kechirmaydi. Bu tavba nima deydigan bo'lsa, tavba shunday narsaki, o'zini tilida, masalan, o'zbek bo'lsa o'zbek, tojik bo'lsa tojik tilida, o'zi tushunadigan qaysi millat vakili bo'lsa ham o'zini tilida, "Ey Allohim, men mana shu ishni bilib qildim, yo bilmay qildim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Qaytib men shu ishni qilmayman" deb turib, o'sha ishni qaytib qilmasligi tavba hisoblanadi. Haliga aytganimizda nima? Sigaret tutunini chiqarib turib, bugun qarangki, nima bo'ldi qaraki, 3000 marta istig'for aytdim, astag'firulloh dedim deyapti, sigaretni kulini tushirayotgan. Shunaqangi odamlar ham bor-da. O'shuning uchun 10 ming marta, 100 ming marta aytgan taqdirda ham qalb haqiqiy tavba qilsin. O'sha narsani qaytib qilmaslik tavba hisoblanadi. Tushuntiraldimmi opa? Tavba qilib turib, haqiqiy nima qilsin, Alloh taolo kechiradi. Lekin qilgan amallari uchun, shu borib o'shinga nima qilganligi uchun oldingi amallari xabar topib ketadi, buyog'i birdan boshlanib ketadi, xudo xolasi. O'shuning uchun albatta buyog'ida nihoyatda qattiq ehtiyot bo'ladi. Qaytib u narsaga kelmaydi. Ha, nima bo'ldi? Qiyin ahvoldan chiqdimi? Ana ko'rdingizmi, chiqalmadi-da. Xuddi shunaqa bo'ladi. Ana battar bo'lsa bo'lib, oila parokanda bo'lib turibdi deyapsiz. Bu gapingiz haq narsa. Nimaga deganda, shu paytgacha chiqmagan birortasi ham. Bundan keyin ham xudo xolasa chiqmaydi. Bunaqa joy. Ana. Ha, albatta, mana to'g'ri tushuncha nihoyatda yaxshi bo'libdi, alhamdulillah. Bu Alloh taolaning siz bilan bizga bergan ne'mati. Yaxshi. Alloh taolo hech qachon Alloh endi adashtirmasin degan gapni ishlatmaylik. Nimaga deganda Alloh taolo ota-onamizdan ham mehribon zot. Alloh taolo hech qachon adashtirmaydi. Biz tarbiyasiz nafsimiz yo'liga kirib qo'yamizki, keyin yo'ldan chiqib ketib qolamiz. O'shuning uchun nafsiy tarbiyalarni berganmiz, o'shini yana bir qatori eshitib turib, chiroyli holatda o'zimizni isloq qilsak, xudo xolasa afzal. Bu xususda savol yo'qmi? Xo'p, assalomu alaykum va rahmatullohi.